Bir kun keladi, birodarlar, xotirjam bo'linglar. Bu kun aniq keladi. Dollar qancha bo'lsa ham keladi. Ekologiya qanaqa bo'lsa ham keladi. Krizis bo'lsa ham keladi. Ekonomika zo'r keladi. Bu ajal degan kun. Bir kun keladi, uydan qabrga ko'chamiz. Uyimizdan, umr bo'yi topgan pulimizni uyga sarflab, qulayliklarni zo'r qilib qo'ygan uyimizdan ko'chamiz qabrga. Uyimizni qaranglar-da. Isitadigan, sovutadigan jihozlar alohida. Bolalar uchun alohida xona. O'zingiz uchun alohida xona. Mehmonxona uchun alohida, hatto mashinangiz uchun alohida joy bor. 50 yil, 60 yil, boring 80 yashaydigan shu dunyodagi uyimizni shunday obod qilishga haris bo'lamiz. Qurib, butkizib, zo'r qilib qo'ygandan keyin ketish kerak bo'lib qoladi. Qayerga ko'chamiz? Qabrga. Qabrda biz uchun nima bor? Mana shu qabrni tashvishini qilib yashayotgan, shu qabrini obod qilish g'ami bilan yashayotgan odam haqiqiy oqil